Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida Scopus ilmiy tahliliy ma'lumotlar bazasi versiyasiga ko'ra, O'zbekiston olimlarini taqdirlashga bag'ishlangan tantanali marosim boshlandi. Tadbir Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tomonidan Niderlandiyaning Elsevier kompaniyasi bilan hamkorlikda tashkillashtirilgan. Qayd etilishicha, mazkur tadbir O'zbekistonning Markaziy Osiyo ta'lim xabiga aylanishi tomon qo'yilgan navbatdagi qadamdir. Ilk forum davomida Scopus tizimi bo'yicha eng yuqori ko'rsatkichlarni qayd etgan olim va pedagoglar taqdirlanadi. Tadbir davomida olimlar uchun maqolalar yozish, ilmiy jurnallar indeksatsiyasi va xalqaro reytinglarga kirish metodologiyasini o'rgatishga oid mahorat darslarini o'z ichiga olgan birinchi ilmiy forum o'tkaziladi. Bugun 23 noyabr kuni Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida O'zbekistonning eng yaxshi olimlarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirni O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri o'rinbosari Aziz Abduhakimov ochib berdi. Shundan so'ng prezident maslahatchisi Abdujabbor Abduvohidov, bosh vazir o'rinbosari Aziz Abduhakimov, oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri Inom Majidov, Elsevier'ning Turkiya, Eron, Yaqin Sharq va Markaziy Osiyo mamlakatlari bo'yicha boshqaruvchi direktori Tayfun Bashal, Elsevier'ning Markaziy Osiyo bo'yicha mintaqaviy direktori Aliya Ispanova va 500 loyihasi loyihaviy ofis rahbari Nadejda Palixina O'zbekistonning eng yaxshi olimlarini taqdirladi. Ma'lumot uchun ilm, fan va tibbiyot sohasidagi qarorlarga ixtisoslashgan Elsevier axborot tahlil kompaniyasi 5000 dan ortiq nashriyot va 23 ming ilmiy jurnalni birlashtiradi. Dunyoning 7 milliondan ziyod tadqiqotchilari ulardan foydalanadi. Elsevier bazasidagi ma'lumotlar QS, THE, Global Innovation Index kabi yirik xalqaro reytinglarni tuzishda asos qilib olinadi. Albatta, bugun o'tkazilgan tadbir bu ilk bor o'tkaziladigan tadbir bo'lib, har yil o'tkazadigan tadbirga aylanadi va o'ylashimcha bu olimlarimizga qanaqadir bir rag'batlantiruvchi tizimga ham aylanadi. Bundan tashqari, hozirgi kunda hukumat tomonidan bir nechta takliflar ishlab chiqildi. Aynan bizni O'zbekiston oliy ta'lim muassasalarimizga dunyo reytinglarini o'zini munosib o'rnini egallash uchun. Bu borada eng asosiy omillardan biri bizni olimlarimiz o'sha Scopus degan tizimida o'zini ilmiy ishlarini joylashtirishi va O'zbekistonning universitetlarini o'zini profillarini yaratishi. Bitta bir nechta raqam keltirmoqchiman. Mana hozirgi kunda O'zbekistonda H indeksi yoki Hersh indeksini birdan ko'proq bo'lgan olimlarimiz soni bor yo'q 388 ta va faqatgina 15 ta universitetlarimiz Scopus tizimida hozir tan olingan. Bu borada har bir universitet bilan biz alohida dasturlar ishlab chiqib, ularni qisqa muddatda shu demak Scopus tizimiga o'zini tegishli profillarini yaratish va O'zbekistonda universitetlarda hozir faoliyat olib borayotgan tadqiqotchilarimiz va ilmiy xodimlarimizni ilmiy ishlari joylashtirish tizimi ham yaratiladi. Bu yerda ko'proq ham texnik nuqtai nazardan ham umuman olganda ularga rag'batlantiruvchi tizim yaratish bo'yicha ham ish olib boriladi. Yana bitta yengilliklardan biri shuni bir e'tirof etishimiz mumkinki, O'zbekistonda ilk bor xalqaro reyting kompaniyalar bilan tegishli ishi hozir boshlab yubordik. O'ylashimcha, yaqin 5 yil davomida o'zimizga maqsad qo'ydikki, kamida 5 ta universitetimiz QS reyting tizimiga kirish bo'yicha.